Bolalarim, meni kechiringlar. Oyi, dadam qachon keladilar? Tez orada keladilar, bolam. Uyda faqat bitta non qopti. Hozircha shuni yeb turinglar. Dadasi, akangizning oilasidan xabar olmaysizmi? Ularning uylari doim kuzatuvda. Menga o'zi shular yetmay turgandi. Yangamning o'zlari amallasin. Sadaqa beringlar, uyda kimdir bormi? Yaxshimisiz? Yeyishga biror nimangiz bormi? Uyda nondan boshqa narsa yo'q. Shuni oling. Men Hasanning do'sti Karimman. Bularni bolalarga olib keldim. Oyijon, bularni kim berdi? Otang do'st tanlashda adashmabdi, bolalarim. Dunyoda hamma ketishi mumkin. Lekin haqiqiy do'st hech qachon ketmaydi. Hasan, haqiqiy do'st bittagina bo'larkan. Shunday, Karim. Sen mening o'sha bitta do'stimsan.